Хабар бир борайтганымыздык йортымызда 16 ноябр халкаро багры кеңлик күне мөнәсәбәт белән багры кеңлик хафталыгы үткәрелмәктә. Хафталык доирасында Өзбекстан язучылар уйышмасында кардаш халклар язучы ва шаирләре китаплар күргәзмәсе тәшкил ителде. Батафсыл мөхбирмиз лавхасында. Mamlakatimizda milliy madaniy markazlarning tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash, millati, irqi va diniy e'tiqoddan qat'iy nazar fuqarolar ongida ko'p millatli yagona oila tuyg'usini mustahkamlashga katta e'tibor qaratilmoqda. Yangi O'zbekiston kitob va kutubxonadan boshlanadi nomli qardosh xalqlar yozuvchi va shoirlari kitoblari ko'rgazmasi ham ana shu jihatlar va maqsadlarni o'zida aks ettirdi. Avvalgi O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi faoliyatida tashkil etilgan kitoblar ko'rgazmasiga adabiyotlar qo'yildi. Navoiyning asarlarini qo'ydikki, Navoiy va Boburning turli tillarda nashr qilingan va jahon mumtoz va zamonaviy she'riyatidan, nasridan qilingan tarjimalar va bizning O'zbek yozuvchi shoirlarimizning jahon tillariga tarjima qilingan kitoblardan iborat katta ko'rgazma tashkil qildik. Bunda 300 dan ortiq bir kitoblar bor. Bunday tadbirlarning o'tkazilishi yurtimizda tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash, turli millat vakillari o'rtasida do'stlik aloqalarini yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. So'zga chiqqanlar O'zbekistonda Abdurahmon Jomiy, Maxtumquli Firog'iy, Abay Qo'nanboyev, Chingiz Aytmatov kabi boshqa millatlarning ko'plab taniqli shaxslari, adabiyot namoyandalarining nomi abadiylashtirilib, ularga chuqur hurmat, ehtirom ko'rsatilayotganligiga alohida e'tibor qaratishdi. Minglab kitoblar har yili nashr etiladi. Shu jumladan qardosh tillarda, jumladan tojik tilida har yili 70-80 ta kitob, ya'ni badiiy kitoblar tojik tilida nashr etilib, maktablarga tarqatiladi, markazlarga tarqatiladi va ularda bugungi ma'naviyat, bugungi ma'rifat jobulgan va ular ichida o'zbek tilidan tarjima qilingan asarlar ham bor. Kitob adabiyotni targ'ib qiladi. Kitob ma'naviyatni targ'ib qiladi. Tadbirda taniqli yozuvchi va shoirlar o'z ma'ruzalari bilan qatnashdi. Ular kitobga muhabbat, uni qadrlash, o'qishga ishtiyoq xalqlarimizning qon-qoniga singib ketganini, so'nggi yillarda yoshlarni kitobxonlikka jalb qilishda salmoqli ishlar amalga oshirilayotganini e'tirof etishdi. Shuningdek, mamlakatimizda turli millat yozuvchilari va shoirlar uchun yaratilgan keng imkoniyatlar xususida so'z yuritishdi. Har yili an'anaviy tarzda chiqariladigan birinchi kitobim loyihasida yosh ijodkorlarning kitoblari nashr etiladi va bu kitoblar orasida nafaqat o'zbek ijodkorlari, balki mana shu yurtimizda yashab ijod qilayotgan barcha millat va elatlarning kitoblari loyiha doirasida nashr etiladi. Bu yil Buxoroda Turkiy davlatlar yosh ijodkorlarining forumi anjumani o'tkazildi. Ularni she'rlarini o'zbek tiliga tarjima qildik. Bizni she'rlarimizni ular o'zlarining tillariga tarjima qilib, Qardosh qalamlar jurnalida o'sha yerda yig'ilgan yosh ijodkorlarning she'rlarini turk tiliga tarjima qilinib, nashr etildi. Ushbu tadbirlar aholini, ayniqsa yosh avlodni, respublikamizda yashab turgan millat va elat vakillarining tili, madaniyati, an'analari va urf-odatlarini saqlash va rivojlantirishga faol jalb etishga, mamlakatimiz taraqqiyotiga o'z hissalarini qo'shishga, jamiyatda ko'p millatli katta oila tuyg'usini, millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglikni yanada mustahkamlashga xizmat qiladi.